Mana qara, asli seni diling yomon. Nov topsang ham dilingni topasan. Kimsiz yomon gaplar, kimsiz mana? Mana qara, sen bilan kelishib yashab bilimizmi? Bak, git ashana. Opanging. Asli dili yomon la. Bo'lmasa vaqtida chiqmaydi-ku. Ha, nedan qaytdingiz? Ha, klassdoshlar bilan bitta gurungga tep so'ylashib keldim. Ha? Ular ham sag'inamiz bir birimizni. O'zing bilan o'zing so'ylashib o'tiribmisan? Kamol qara. Aha. Shu o'zim yaxshi ko'rgan, sevgan ayolimga uylansam, Ava? o'zim shu qadrlagan ayolimga. Ava? Avval yaxshi edi. Aha. Muomalasi bir samimiy, chiroyli so'ylashadi edi. Hozir esa engak boqing, laqir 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 to'xtamaydi engak sira. Bo'lmaydi, bo'lmaydi. Hozir yo'qot. Keyin menga o'xshab yapsiz, sani birma bir. Hozirdan yo'qotishim kerak. Hozir. Avla kim? Saparvoy qizi. Aha. Og'alarga o'xshaydi, og'zidan urushib qoldik. Aha. Xafa bo'lib ketib qoladi. Mana qarang. Imberachkasidan shpagatga o'tirasiz. Ishonavering bilan duxini olamiz. Ha, keyin meni bu yerdan kim oladi? O'zim olaman. Mana qara. Hay, Bu ish bizara qolibdi, bolam. Bir o'zimizni ko'rsatib qo'yalik. Bo'ldi akajonim. Bismillah. Hang o'tirdingiz? Ha, 4 ekan-ku ular. Bir yaxshi gap bilan halatib beraverali. O'zim birma-bir tashlashaman bular bilan aka. Ron dodon dodon don dodon. Ishatding, ey? Hov, kinolarda tolpovoy kelishda shuni muzikalar qo'yiladi-ku, shunga. Av, dish tishni ishatasan. O'zlari o'xshatadi uni aka. Ina. Yo'li bor. Assalomu alaykum. Bolam, ne ishlatish shart emas. Ina, xudo balla gapda assalomu alaykum. Ina to'yona bilan gapda tayoq. Oh, karvesh. Ina tog'aralar bilan rahmat. Endi bu hayotda kim xato qilsa, o'zi javob beradi, to'g'rimi? To'g'ri. Agar sizlarni nervingizga birov degan bo'lsa, uni o'zidan so'rab olasizlar, to'g'rimi? To'ppa to'g'ri. Astan bu yana boraverasizlar, endi o'tiribdi. Aka! Birov aka deymi? Aka! Voh! Voh, yetimak! Voh! Ey, men normalman. Ozgina erkak bo'lish kerak hayotda aka. Ey, men erkak bo'lmasam sen yo'qading. Ey, bular yana kim kelyapti? Bu tuxumini boshqa ishi yo'qmi ya? Qo'ri urushmoqqa kelaveradi. Aldiman, aldiman, qara, qara. Qizim, ha, bo'ja, bo'ja, bo'ja. A, o'ja, bo'ja, bo'ja. A, o'ja, o'ja. Tak! O'ja, o'ja, o'ja. O'ja, o'ja, o'ja. Ey, sen o'zing kimga o'ylab tursan? Sen kimga o'ylab? O'ja, o'ja, na, o'ja, o'ja debman. Gaplashdingmi? Yo'q. Ular gapladi ko'ri. Mana qara bolam. Hay. Qizni yaxshi ko'rasanmi? Endi dili yomon bo'lsam yaxshi ko'raman aka. Baxtli bo'lishni xohlaysanmi? Avang. Sen bor izindan. Bo'ldi aka. Yugur. Bolam mulayib qopti. O joyini boshlab bersan, to'yni boshlab beramiz. Aka, to'g'ri yurlaring to'g'ri, ko'rdim men ahvolingizni. Yaxshi, bunga qara. Biza Bog'ot tumanidagi rus kelisaga keldik bolam. Aha. Og'ach desanmi, reka desanmi, sirapil desanmi, taxta desanmi, xohlagan taxta mahsulotlaring bor. Ishora kelasan, dostavkasi bormi, Bog'otning ichine tekin. Muttasa bizning xalqqa yoqaveradi. Ana undan tashqari azbi shifrlar bor. Tushundingmi? Uyni shunday qo'shiratib, shifrlatib taqlaymiz. Xudo xolasa, uylarni taqlab bo'lib, keyin to'yni boshlab boraveramiz. Bo'ldi aka. Hop, bular nima ekan? Keling, keling. Bolam, yangilikni eshitdingmi? Ne yangilik? Ey, 4 metrlik yo'nilgan pol taxtamiz bor-ku, ha? 49 ming so'mdan boshlab 59 ming so'mgacha davom etadi. Endi bor-ku, aksiya bo'lib turibdi. Bog'otdagi rus klesda hamma yaqinlarimizni ochishimiz kerak. Demak, moqira foydalanib qolish kerak. Tushundingmi? Tushundim. Aksiyani yorib turibdilar. Rus kles Bog'ot tumanidagi eng yomon. Gotta catch another fight. Yeah. The apple bottom make 'em wanna bite.